Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshpo'latov YouTube kanali kuzatuvchilari, hurmatli aziz obunachilarimiz, dehqonchilik, chorvachilikka qiziqadigan aziz insonlar. Bugun 2026-yilning 20-aprel sanasida biz yana Navoiy viloyati Navbahor tumanida, aynan Beshrobod mahallasida, ya'ni o'zimizning xonadonimizda yetishtirayotgan ana shu sarimsoq piyoz, ya'ni chesnoklarimizni umumiy holati bilan yana bir bor sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Ana chesnoklarimiz ko'rib turganingizdek juda bir ko'zimizni quvontirarli darajada, demak zo'r bu holatga keldi. Ya'ni bu chesnoklarimiz, sarimsoq piyozlarimiz 2025-yilning sentyabr oyida ekish boshlangan. Ana oxirgi o'tini yulsakmi, yulmasakmi deb o'ylab turibmiz. Demak, ushbu chesnoklar azizlar ayni pishish arafasida, xudo xohlasa, ekilganiga 8 oy to'ldi. Mayskiy chesnok deymiz. Mayskiy chesnoklarimiz endi may oyini 20sida roppa-rosa bir oydan keyin xudo xohlasa yig'im terim ishlarni boshlab yuboramiz. Undan oldin esa hozir har 10 kunda, bir haftada bir suv ochib, demak tagini nam holatda saqlab turibmiz. Sababiki hozir chesnoklarimiz ayni o'zak olib kattarish jarayonida, ana shunday paytda yerimiz qotib qolmasligi kerak, ya'ni kesak holatda bo'lmasligi kerak. Nam bo'lsa chesnok kattaraveradi. Ayni damda qilinadigan ishimiz esa chesnoklarni demak bog'lab chiqamizmi degan savollar bo'ladi-da. Biz chesnoklarni bog'lamaymiz, aksincha esa ana shu chesnoklarimizni o'rtasida mana ko'rib turganingizdek, mana bu naycha deyiladi. Ana shu naycha chiqardi hozir hamma yoqda. Chesnoklar naycha chiqaryapti. Ana shu naychalarini yulib chiqamiz. Buni bog'lash to'g'risi juda ham ko'p mehnat talab qiladi. Har bittasiga bog'lab chiqquncha oho anchagina vaqt ketib qoladi. Undan ko'ra esa eng oson varianti ana shu o'rtasidagi o'zagi yulib tashlanadi. Bu o'zak o'zi nima deydigan savolga javob beradigan bo'lsak, bu o'zak o'sha hamma narsani o'zini balog'at yoshi bo'lganidek, bu chesnokni ham haqiqatda bir balog'atga yetishgan davrdan darak beradi. Mana chesnoklar, sarimsoq piyozlar urug'lab, mana bu yerdagi joyida demak urug' paydo qiladi. Hozir bu tagida o'zagi rivojlanish jarayonida kuchini ana shu urug'ga bermasidan biz o'zaklarni uzib tashlasak, demak chesnoklarimiz bor kuchini yana o'zakka berib kattaradi. Xo'p, holati bo'yicha tanishtiradigan bo'lsak, ya mashalloh, mana chesnoklarimiz umumiy holati ana qip-qizil kattaligini ko'rib turibsiz. Mashalloh, yerlarni yorib chiqib qoldi o'zi. Yani ana shunday holatga keldi chesnoklarimiz. Xo'p, mana bu bargidagi sariqlar esa bu chesnokka qurt tushganidan dalolat beradi. Buni avvalgi videolarimda ham aytganman. Mana qurtni izi ana shunday bargidan kirib borib o'zagiga tushadi. Biz esa o'zagigacha borib bitmasi qurtlarga qarshi bir necha bor demak zahar sepib turibmiz. Ana shu zaharlarning ta'sirida qurt o'zagiga yetib bormasa, biz oldini olishimiz kerak. Agar o'zakka borib tushsa, bu degani tomirni yeydi, rivojlanishdan birdaniga to'xtaydi degani. Mana qarang, ana shu o'zakni ochilgan holati bor mana bu yerda. Mana ana shu o'zakni yulib tashlamasak, ana shu o'zagimizni mana ochilgan holati. Ko'rib turganingizdek, mayda urug' 20 taga yaqin chesnok urug' paydo bo'ladi. Bu chesnok urug'ni shu yil aytaylik kuz oyida, kuz oylarida eksangiz, bu yilga bir donadan katta piyozcha holatidagi chesnok paydo bo'ladi. Bu degani chesnokni urug'i yangilandi degani. Ana shu chesnok urug'lar ekiladi. Bir donadan, bu dona emasda, bir donadan piyozcha holatidagi chesnok paydo bo'ladi keyingi yilga, ana shu paytga. Demak,
o'sha yakka piyoz holatidagi chesnok eksangiz, ana undan keyin demak chesnok urug'i yangilanib, bu yangi urug'ni ekish bu hosildorlikni qaysidir ma'noda oshishiga sabab bo'ladi. Biz esa buni amalda sinab ko'rmaymizda, sabrimiz yetmaydi, chunki orada 1 yil vaqtni yo'qotishni xohlamaymizda. Har yiliga chesnok urug'ini katta o'sha yaxshisidan bozordan olib kelib ekamiz. Bizda ana shunaqangi gaplar, dala yer maydonida juda ham katta maydonlarga chesnok ekkan insonlar buni boylashni o'rniga o'rtasidagi o'zagini yuldirib chiqsa, buni tan narxiga sezilarli darajada ta'sir qiladigan xarajatni oldini olgan bo'ladi. Chunki har bitta chesnokni bog'lash uchun hozir qizlarni bilasiz, bir kuniga xo'p kamida $10 bo'lmasa $20 atrofida ishlaydi. Bu degani juda ham bir chesnokning narxiga sezilarli darajada qiymat qo'shadi degani. Xarajatimiz ko'payib ketmasligi uchun demak, ana shu o'zaklarni o'ssak, nasib bo'lsa chesnoklarimiz juda ham bir chiroyli holatda bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani dehqonchilik chorvachiliklariga Alloh taolo baraka bersin. Rahmat.